Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi 20 talik ishimiz tayyor bo'ldi. Bu ishimiz yog'ochi листвяк, ranglari oq, materiallari корейский оттеченто tugmali qilib ishlangan. Bu ishimizda спинка qismiga 3 sm, сиденье qismiga 9 sm мочалка qo'yganmiz. Xonlarimizga keladigan bo'lsak, российский МДФ dan, размер i eni 1,20, uzuni 5,40. Xonimizni usti qismiga kompyuter xizmatida gullar qo'yib berganmiz. Xonimizni pastlatib, xon taxta qilib ishlatsa ham bo'ladi. Bu ishimizni Qashqadaryo viloyati Qarshi shahriga tayyorlab berdik. Narxi 7 million. Kimga shunaqangi mebellarimiz kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar, chiroyli tayyorlab yetkazib beramiz. Доставка miz vodiy bo'ylab bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda доставка miz bor. Qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston respublikasiga kargo orqali yetkazib beramiz.